vengriya savdolashmoqchi bo'lsa viktor urban qaysi vengriyaning manfaatlari evaziga mana shu ukrainaga yordamni qo'llash mumkin putinning yevropadagi qudratli quroli deb nomlaydi bu holat yevro ittifoqni qaysidir ma'noda xavf ostida ham qoldirishi mumkinki urbanning ehtimoliy rais bo'lishi ukrainadagi urushga qanday ta'sir ko'rsatadi lekin yevropa ittifoqi buni hech narsa qila olmaydi sababi bashorat qilib bo'lmaydigan oqibatlarga ham olib kelishi mumkinligini his qiladi amerikadagi yevropa ittifoqidagi har qanday demokratik jarayonlarda siyosatchilarning siyosiy kuchlarning savdolashuvi odatiy hol chunki qaysi masalani kun tartibiga qo'yishni yoki qo'ymaslikni u belgilaydi yevropa ittifoqi kengash rahbari sharl mishelning o'rnini vaqtincha vengriya bosh vaziri viktor urban egallashi mumkin balki bu odatiy siyosiy jarayondek tuyular biroq yevropa ittifoqining qarorlari dunyodagi ko'plab siyosiy jarayonlarga ta'sir etish vektorlaridan kelib chiqsak bu odatiy tendensiyalarni sezilarli darajada o'zgartirish mumkin demak ushbu mavzu yuzasidan savollar bilan siyosiy tahlilchilar kamoliddin rabbimov va jahongir akramovlarga yuzlanamiz assalomu alaykum xush kelibsizlar vaalaykum assalom yevropa ittifoqi kengashda raislik qilish bu nafaqat yevropa davlatlari balki dunyodagi <laughs> siyosiy <laughs> jarayonlarga ham ta'sir <laughs> qiladi u yerdagi qarorlar va ularning yondashuvi dastlab shunday bir savolga to'xtalmoqchiman ya'ni yevropa ittifoqi kengashi raisi qanday vakolatlarga ega bo'ladi va ularning e, aytaylik qo'shtirnoq ichidagi qudrati qanchalik baholanadi birinchidan yevropa ittifoqidagi muhim organlarni auditoriyaga tushuntirishimiz kerak birinchisi yevropa kengashi bu degani yevropa ittifoqiga kiruvchi barcha davlatlarning hokimiyatlar ya'ni hukumat rahbari bosh vazir yoki prezidentlar ishtirokidagi kengash ikkinchisi yevrokomissiya yevro komissiya degani bu yevropa ittifoqining ijroiy hokimiyati ya'ni bu yoqda hukumatlar yig'ilishib kengashib biror bir masalada nima qilamiz deydigan bo'lsa yevro komissiya o'zi qaror qabul qiladi va uni o'zi bajaradi bu yerda hokimiyatlar hukumatlardan so'rab o'tirmaydi ya'ni yevropa ittifoqiga a'zo bo'lgan barcha davlatlardan bittadan o'sha yevropa demak yevro uh, komissiya demak vaziri tayinlanadi aytaylik komissar deyiladi mana savdo uh, komissari tashqi aloqalar komissari yoki ichki munosabatlar integratsiya va shunga o'xshash masalalarda endi yevropa ittifoqining uh, qoidasiga ko'ra ya'ni uning ustaviga ko'ra yevro uh, kengash yevropa ittifoqiga a'zo bo'lgan davlatlar har biri olti oydan o'sha kengashda raislik qiladi aytaylik fransiya olti oy birinchi yilning demak yilning birinchi olti oyida nima bo'lsa yana qaytadan hamma davlatlar a'zo bo'lgandan keyin uning navbati keladi demak bir yilda ikkita rais bo'ladi yani endi mana shu ikki ming yigirma to'rtinchi yilning ikkinchi yarmida iyul oyidan iyul oyidan boshlab toki dekabrning oxiriga qadar vengriya rais bo'lishi kerak raisning asosiy vazifalari nimadan iborat demak u yoki bu dolzarb masala bo'lganda u o'sha şey kengashni chaqiradi kun tartibini belgilaydi va yevropa ittifoqi yoki yevro demak kengashning asosiy kun tartibini belgilab nima masalalarda qanday qaror qabul qilamiz degan masalani kun tartibiga qo'yadi lekin qaror qabul qilish bu yerda konsensus asosida bo'ladi ya'ni bu yerda yevropa ittifoqining har xil masalalarda aytaylik ko'pchilik bilan ovoz berish yo'li bilan yoki hammaning roziligi asosidagi ovoz berish yo'llari bilan bu yerda masalalarga qarab mana shunday hal qilinadi demak yilning ikkinchi yarmiga borganda mana uh, vengriyaning navbati kelyapti va vengriyaning demak davlat rahbari ya'ni hukumat raisi viktor orban albatta unda raislik qiladi kerakki olti oylik harbi yevropa ittifoqiga a'zo davlatlar <laughs> raislik qilishi bilan birgalikda bu yerda alohida lissabon kelishuvi asosida ikki ming to'qqizinchi yilda kuchga kirgan yevropa ittifoqining oliy organi bo'lgan yevropa kengashi raisi o'ziga yarasha prezidenti lavozimi joriy etilgandi bu o'ziga yarasha bu hozir mana uchinchi prezident hisoblanadi sharl mishel va u asosiy faoliyati strategik yo'naltirish kamodir aka aytganlaridek konsensusni birdamlikni ta'minlashdi va uni vakolat muddati ikki yarim yil edi ikki yarim yil va ikki marotaba saylansa bo'ladi mana hozir ikkinchi marotaba ham saylangandi va hozirgi saylov muddati lavozimi ikki ming yigirma to'rtinchi yil noyabr oyida yakunlanar edi lekin hozir va uni asosiy faoliyati doirasiga uchrashuvlarni tashkil etish yilda ikki marotaba yig'iladida yevropa kungacha kamida ikki marotaba yig'ilishi kerak favqulodda holatlar to'rt marotabacha yig'ilgan vaqtlar ham bo'lgan va ularning konsensus ta'minlash va Yevropa parlamentiga o'z faoliyati doirasida hisobot berish va uning e, yirik siyosiy qarorlar qabul qilish deb o'ylaymanda ya'ni yevropa ittifoqini o'sha xalqaro huquq subyektlari tipiga kiradigan yevropa ittifoqida yirik siyosiy qarorlar qabul masalan e, misol ukrainaga 50 milliard dollar e, berish yordam puli berish masalalari kabi o'ziga yarasha yirik qarorar yoki strategik o'zgarish qarorlarini ham ko'tarib chiqish vakolatiga ega shuning uchun ham u olti oy bo'lsa ham yoki undan kichik muddat bo'lsa ham bunda raislik qilish o'sha raislik qiluvchi davlat rahbariga qaysidir ma'noda o'ziga yarasha yirik siyosiy <muchos> vakolat siyosiy vakolat va siyosiy tashabbuslar bilan chiqish imkoniyatini no oshiradi ya'ni sharl mishel o'z vakolatini erta tugatishini ya'ni sabablardan biri parlamentga saylanish maqsadida bo'lgan ya'ni sharl hmm. yani mishel juda yam katta tanqidlarga uchradi chunki u o'zining shaxsiy manfaatlarini yevropa ittifoqi manfaatlaridan ustun qo'ydi va o'zining vakolatini oxiriga qadar o'zining demak postida o'tirmadi degan tanqidlar judayam ko'p yog'ildi va u demakki vakolatidan ertaroq ketib demak mana shu parlamentga bo'ladigan saylovlarda ishtirok etish niyatida kamoiddin aka to'g'ri aytdilar bu yerda eng asosiysi shundaki uni o'ziga yarasha qaysidir ma'noda sharlo isherni siyosiy egeyizmda ayblasak ham bo'ladi ya'ni u orada olti oylik u yutqaz o'yladiki agar noyabrda vakolat muddati tugagandan keyin siyosiy karyerasini o'ylagan holatda ya'ni siyosiy karyerasini uzluksizligini ta'minlash uchun yevro parlamentga saylanishni mo'ljallab vakolatni oldinroq edi lekin endi nazariy jihatdan uni g'alaba qozonmasligi ham mumkin hozir masalan biz aytyapmizki u lekin ehtimoli baland bo'lib turibdi chunki uning partiyasi islohotchilik harakati partiyasini o'rni katta bu lideri bo'lib hatto ba'zi ma'lumotlarga qaraganda bu yil vakolati tugaydigan roberta metsolaning o'rnini egallashi ya'ni yevroparlament raisi bo'lishi ehtimoli ham baland lekin man masalaga faqat nima deydi salbiy ma'noda ham qaramagan bo'lardim sabab bu holat o'ziga yarasha yevropa ittifoqi uchun presedent bo'ladi va operativ qarorlar <laughs> <laughs> qabul qilish ya'ni jarayonlarning <laughs> tezlashishi siyosiy jarayon tezlashishi sifatida ham ko'rib chiqishimiz mumkin to'g'ri albatta bu holat yevro ittifoqini qaysidir ma'noda xavf ostida ham qoldirishi mumkinki o'ta o'ng o'ng uh, yo'nalishdagi rahbarlarning konservat uh, kelib qolishi tufayli konservativ rahbarlar kelishi tufayli yana qo'shimcha qilish kerakkan an belgiya nomidan qatnashadi saylovlarda sharl mishel <coughs> undan tashqari mavzuni eng asosiy bir nuqtalaridan desak bo'ladi biz bilamizki o'sha rossiyaning ukrainaga bosqini fonida vengriya bosh vaziri viktor urbanning yevropa ittifoqining ukrainani qo'llab quvvatlash yoki moliyaviy yordam ajratish borasida bir qancha qarorlarga veto qo'yganini ko'rganmizda ya'ni ehtimoliy rais bo'lishi urbanning ehtimoliy rais bo'lishi ukrainadagi urushga qanday ta'sir ko'rsatadi yoki yevropa ittifoqining ukrainani qo'llab quvvatlashiga qanday ta'sir ko'rsatadi bilasizmi bugun yevropa ittifoqida umuman ekspertlar hamjamiyatida viktor urbanni putinning yevropadagi qudratli quroli deb nomlaydi <laughs> ha xuddi shunday ya'ni bir vaqtlar ikki ming to'qqizinchi yilga qadar viktor orban bu rossiyaga va putin hokimiyatiga o'ta ashaddiy tanqidiy ruhdagi tanqidiy qarashdagi tanqidiy tanqidi pozitsiyada bo'lgan bir siyosatchi edi va ekspertlar aytadiki ikki ming to'qqizinchi yilda viktor orban moskvaga kelib единая роsсиya ya'ni yagona rossiya partiyasining syezida ishtirok etdi va shundan keyin uning pozitsiyasi o'zgarib boshladi deydi yevropa ittifoqida o'sha har bitta hokimiyatning hukumatning ovozini inkor qilib bo'lmaydi ya'ni bu yerda mutloq konsensus asosida qaror qabul qilinadi aytaylik yoki vengriya yoki vaqti vaqti bilan boshqa bir davlatlar o'zining vetosini qo'yadigan bo'lsa u yoki bu masalada yani noroziligini bildirib bu qarorga biz qarshimiz deydigan bo'lsa bu qaror qabul qilinmaydi chunki yevropa ittifoqining o'sha ta'sis hujjatlarida mana shunday qoida kiritilgan endi yevropa ittifoqida yigirma yettita davlat bo'lar ekan ularning hammasi men roziman deb ovoz bergandan keyingina u yoki bu muhim strategik qaror qabul qilinadi mana yaqinda ukrainaga ellik milliard demak yevro ajratilishi berilishi kerak edi u shu zahoti berilmas edi u transh qilib bo'lib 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 berilar edi lekin demak aynan viktor orbanning vetosi ya'ni norozilik ovozi sababli bu pul muzlatildi va pul berilmaydigan bo'ldi umuman yevropa ittifoqida viktor urban allaqachon katta eng birinchi darajali yevroskeptik ya'ni yevropa ittifoqiga ishonmaydigan unga tanqidiy qaraydigan siyosatchi sifatida ko'riladi lekin yevropa ittifoqi buni hech narsa qila olmaydi sababi u demokratik usullar bilan saylangan demakki vengriyada saylov erkinligi so'z erkinligi bularning hammasi bor uning o'sha ultra o'ng bo'lgan biroz millatchi bo'lgan yevroskeptik partiyasi har doim ko'proq ovozni olyapti va hokimiyatni hukumatni shakllantirishga muvaffaq bo'lyapti endi yevropa ittifoqi o'sha xalqning irodasi sifatida buni qabul qiladi viktor orban bilan kelishishga harakat qiladi lekin juda judayam ko'p masalalarda aynan ukraina yoki rossiya masalalarida u bilan kelishish imkonsiz bo'lyapti endi qarang yevropa ittifoqi tomonidan rossiyaga o'ta kuchli sanksiyalar joriy qilindi lekin bu sanksiyalarni chetlab o'tayotgan yevropa ittifoqiga kirgan birinchi darajali davlat bu vengriya ya'ni bir vaqtlar vengriya rossiyadan sakson foiz o'ziga ehtiyojiga gaz olardi bugun u ellik qirq besh foizga tushgan albatta qisqargan lekin to'liq undan voz kechgani yo'q qolaversa viktor urban putin bilan rossiya bilan munosabatlari o'ta ijobiy bo'lganligi uchun va aytaylik geosiyosiy masalalarni blok qilganligi uchun ham moskva orbanga yoki vengriyaga demping narxlarda judayam qulay narxlarda gaz va boshqa mahsulotlarni berib kelyapti demak viktor orbanning yevro kengash raisi bo'lishi uning hokimiyatini vakolatini olti oyga bo'lsada yanada kuchaytiradi chunki qaysi masalani kun tartibiga qo'yishni yoki qo'ymaslikni u belgilaydi garchi qolgan mana yevropa ittifoqidagi davlatlar ikki sortga bo'linadi uni ochig'ini aytish kerak qudratli bo'lgan davlatlar bor ya'ni yevropa ittifoqining ta'sischi davlatlari bu, bu demakki fransiya germaniya italiya ispaniya ya'ni ikki tezlikdagi yevropa ittifoqi degan bir so'z bor va birinchi tezlikdagi katta tezlikdagi davlatlar mana bu davlatlar lekin keyinchalik qo'shilgan ko'proq o'sha sharqiy yevropadagi davlatlar bular ikkinchi sort yoki ikkinchi tezlikdagi davlatlar vengriya ham xuddi shunday garchi mana bu qudratli davlatlarning demak noroziligi sabab bo'lsada lekin yevropa ittifoqida protsedura bor uni hech kim inkor qila olmaydi endi tartib shunday albatta undan tashqari vengriya yani o'sha isroilga qandaydir <coughs> xayrxohligi ham bor shundaymi endi agar qaysidir ma'noda endi viktor orbanni <laughs> siyosatida avvalo millatni o'zi qaysidir <laughs> ma'noda uni respublikasini davlatini bonapartha respublika deb ham atash hozirgi vaqtda ayblash keng tus olgandi ya'ni uni davlatda birinchi o'rinda hatto o'z davlatida rahbarlikka bosh vazirlikka kelganidan so'ng ikki ming bir <laughs> ming to'qqiz yuz yigirmanchi yil to'rtinchi iyundagi trianon shartnomasini yubileylarini ham o'tkaztirgandida ya'ni vengriyani yubiley qaysidir ma'noda esd xotirlash kuni sifatida vengriya o'sha biz o'sha ko'p hududlarimizdan ayrilganmiz <BelgianALLY> deb ya'ni <gülalan> bu vengriya u vengriya respublikasi deganda o'zini butun <gülalan> vengriya deganda butun vengerlar deb shuning uchun ham uni siyosatini mohiyatida butun millatni ya'ni etnosentristik siyosat mavjud ekanligini ko'ramiz va shuning uchun ham u etnosentristik siyosatni qisman yuritgani uchun boshqa xuddi o'zi singari etnosentristik davlatlarga ham o'xshashlikni ham kuzatishimiz mumkin bu aniq ko'rinib qoldi masalan yaqin sharqdagi siyosiy vaziyatlarda uni siyosat va kamoldin akaga bir qo'shimcha sifatda aytmoqchi edim aytganlaridek ya'ni uni o'n konservativligi to'qson sakkizinchi yilda o'zi u yevropa xalq partiyasi degan o'n konservativ partiyani vitse prezidenti bo'lgan va o'shandan beri u shu siyosatni davom ettiradi va hattoki uni mohiyati kerakki ichki legitimlikni saqlash muhimda bunday rahbarlarga chunki ichki legitimlikni saqlash uchun g'alabalar <laughs> kerak hatto o'zi bir <laughs> siyosatda <laughs> ham aytgandiki mani siyosatim yevropadan chiqish emas balki bryusselni egallash degan ya'ni o'sha o'ng konservativ g'oyalarni <laughs> yevropa ittifoqini liberalizm markazi bo'lgan joy johududni byustelni egallash orqali butun yo'yish shuning uchun siyosiy jihatdan chikad. siyosiy jihatdan siyosiy bu uh, va uh, uni maqsadi hech bo'lmasa endi butta narsani aytish kerak mana ikki ming to'qqizinchi yildan keyin uni siyosat o'zgarishi to'g'risidagi uh, kamola aytgan uh, argumentdan kelib chiqib aytish kerakki uh, hokimiyatdan qaysidir ma'noda ketgandan so'ng va ayniqsa partiyasi uh, mag'lubiyatga uchragandan keyin turli bashorat qilib bo'lmaydigan oqibatlarga ham olib kelishi mumkinligini his qiladi va shuning e, uchun ham o'z partiyasini hech bo'lmasa o'zi bo'lmasa ham partiyasini g'alabasini doimiy ravishda ta'minlab turish va doimiy faol bo'lishi kerak shuning uchun ham u o'zi o'ng kuchlar uh, vakili deb his qiladi misol sifatida aytishimiz mumkin uh, ikki ming uh, yigirma birinchi yildagi o'sha o'ng kuchlar konservativ partiya aqshdagi respublikachilar partiyasini sammitida ham alohida ishtirok etgani adashmasam texasda bo'lgandi o'sha vakili sifatida shuning uchun uh, orbanni tashqi siyosati ham ichki siyosati ham bevosita o'sha o'ziga yarasha etnoumm konservativ kuchlar siyosati bundan hayron ham qolmaslik kerak buni u siyosat mohiyati shunaqa rahmat mana aynan yuqorida kamolidin aka ukrainani ya'ni ukrainaga yordam masalasida vengriyaning pozitsiyasi haqida to'xtalib o'tdingiz lekin e, biz bilamiz o'sha endi xalqaro siyosat umuman siyosatda o'zi manfaatlar evaziga qandaydir kelishuvlar yoki qarorlar bo'ladi viktor urban ham mana shu veto qo'yayotgan masalalarda yoki kun tartibiga qo'yish kerak bo'lgan e, raislik davomidagi mavzularni vengriya manfaatlari evaziga savdolashi mumkinmi ukrainaga qilinadigan yordamlarni bu demokratiyaning e, fundamental qoidalaridan bittasi g'arb demokratiyasi avvalambor siyosiy savdolashuvga asoslangan buni inkor qilish kerak emas ya'ni bizning o'zbekiston jamiyatimiz ba'zan demokratiyani haddan tashqari ideallashtiradi lekin amerikadagi yevropa ittifoqidagi har qanday demokratik jarayonlarda siyosatchilarning siyosiy kuchlarning savdolashuvi odatiy hol viktor orban muttasil ravishda xuddi erdog'anga o'xshab savdolashishni judayam yaxshi ko'radi mana uh, viktor orbanga ya'ni uh, vengriyaga berilishi kerak bo'lgan taxminan yigirma milliard yevro allaqachon muzlatilgan edi va yaqinda mana yev, uh, demak yevropa ittifoqi tomonidan ukrainaga nisbatan ikkita masala ko'rib chiqildi ikkinchi masala bu ellik milliard yevroni ajratish birinchi masala yaqin istiqbolda ukrainani yevropa ittifoqiga qo'shilishiga rozilik berish yoki bermaslik demak yevropa ittifoqiga ukrainani qo'shish masalasida ovozga qo'yilayotgan paytda viktor orban zaldan chiqib ketdi ya'ni u ya'ni unga qadar o'zining o'sha vetosi ma'lum edi tasavvur qilish mumkin u putinga e va'da bergan bo'lishi mumkin men o'zimning vetomni qo'yaman o'sha agar shu yerda zalda bo'ladigan bo'lsam deb lekin ovozga qo'yilishi jarayonida u o'sha zaldan chiqib ketdi va ma'lumotlarga ko'ra mana germaniyaning kansleri ya'ni bosh vaziri shols bilan undan oldin biroz oldin suhbatlashgan va shols tavsiya berganki maslahat berganki iltimos ukraina demak yevropa ittifoqiga kirsin shunga veto qo'ymagin agar ovoz berish jarayonida agar sen pozitsiyang prinsipial bo'ladigan bo'lsa balkim zalda bo'lmassan degan masaladan keyin u chiqib ketdi lekin demak e, moliyaviy yordamga masala kun tartibiga moliyaviy masala qo'yilishi bilan u zalga qaytib keldi va o'zining vetosini qo'ydi baribir ya'ni e, viktor orban aytyaptiki bizga va'da qilingan pullarni hali biz olganimiz yo'q va bu pullarni nima uchun endi ukraina olishi kerak deydi va shuning uchun mana zelenskiy keyingi paytda viktor urban bilan alohida ko'rishish va u bilan gaplashish niyatida lekin buni viktor orban yoki vengriya u qadar shoshilayotgani yo'q uchrashuvlarga ho'p ayni paytda aytish kerakki viktor urban yoki vengriya turkiy davlatlar kengashida ishtirok etadigan kuzatuvchi ikki davlatdan bittasi demak beshta bu a, ya'ni turkiy davlatlar tashkilotida beshta doimiy a'zosi bor markaziy osiyodan demak mana o'zbekiston qozog'iston qirg'iziston kavkazdan ozarbayjon va turkiya mana beshta davlat ikki davlat turkmaniston bilan vengriya bular kuzatuvchi va vengriya ya'ni viktor orban millatchi sifatida doim takrorlaydiki bizning tarixiy ildizimiz o'sha xunlar ga borib taqaladi ko'chmanchi turklarga turkiylarga borib taqaladi garchi biz xristian dinini qabul qilgan bo'lsakda etnik tarixiy o'zligimizdan voz kechmaymiz degan bir pozitsiyada juda judayam e, mustahkam ya'ni bugungi shakllanayotgan vengriyadagi siyosiy xotiraga ko'ra siyosiy tafakkurga ko'ra uning ildizi turkiylar bilan bog'langanligini juda judayam ular qattiq tasdiqlaydi ya'ni e, agar qarasangiz viktor orban putinning do'sti erdog'anning do'sti turkiy davlatlar e, demakki yaqin e, tashkilotida yaqin munosabatga ega bo'lgan o'zbekiston bilan aloqalar judayam yaxshi va ayni paytda yaqin sharq u doim isroilni qo'llab quvvatlab ovoz beradi ya'ni mana shunday bir qiziq holat shunday bir ikki xil standartlar evet. evet. ham bor albatta jahongir aka e, agar e'tibor bersakda mana kamoliddin akam yuqorida aytib o'tdi vengriya savdolashmoqchi bo'lsa viktor urban qaysi vengriyaning manfaatlari evaziga mana shu ukrainaga yordamni qo'llash mumkin avvalo boya aytganlaridek juda viktor orbanni <laughs> pragmatik ekanligini ham tan olish lozim chunki u o'z manfaatlarini vengriya manfaatlarini hisobga olgan holatda va o'zining umumiy tashqi siyosiy ichki siyosiy <laughs> strategiyasiga amal qiladi uni uniy oldindan bilish mumkinda uni qanday qarorga <laughs> kelishini ham asda va ukraina masalasidagi uning asosiy savdolashuvini va u hozir taklif etilyaptida yevropa ittifoqidan ellik milliard yevrolik yordamga rozi bo'l uni miqdorini kamaytirish bitta taklif va unga veto qo'yish ya'ni ta'sir qilish huquqini ham qoldirishmoqchi beshinchi agar keyingi yilda vengriya unga agar buni qanday pul sarflanishiayotganini nazorat hisobotlarni tinglab keyin norozi bo'lsa unga to'xtatish huquqini ham saqlab qolishmoqchi ya'ni hozir bu yerda konsensusga kelishga harakat qilyaptida butun yevropa ittifoqi yigirma oltita davlat rahbari aynan viktor orbanga buni shunga taklif qilyapti manimcha buni ehtimoli katta deb o'ylayman birinchi fevralda adashmasam yevropa ittifoqini kengashini yangi yig'ilishi bor va o'sha yig'ilishda bu kelishuvga kelish keladi deb hisoblayman viktor orbanni pragmatikligi va qaysidir ma'noda yevropa ittifoqining biroz unga yon bosishi ham albatta Uh, bu qarorga kelishiga ta'sir qiladi viktor orbanni ukraina masalasi bo'yicha pozitsiyasida yana bir o'rin borki vengerlarni uh, birinchi o'ringa qo'yili ya'ni venger xalqini o'ylash to'g'risidagi uni lozunglarida uni bajarish to'g'risidagi bilamizki karpat ortida ham uh, vengerlar yashaydi va ularning uh, milli, milliy ukrainadagi milliy ozchilik xalqni huquqi sifatida o'sha uh, ukrainadagi vengerlarni huquqlarini himoyachi sifatida namoyish etilishi Uh, bu vengriyadagi uh, bo'lajak saylovlarda uning g'alabasiga ta'sir qilishini ta'minlashi mumkinda uh, va lekin bu ukrainani milliy manfaatlariga milliy suverenitetiga daxl uh, sifatida baholanadi qo'shni davlatda shu boisdan uh, bu kurash davom etadi deb hisoblayman ya'ni uh, viktor orban va ukraina viktor orban hukumati va ukraina hokimiyati o'rtasidagi uh, tashqi siyosiy aniq rossiya masalasidagi yoki milliy ozchilikni huquqlari to'g'risidagi masalalar hali uh, o'rta istiqbolda uh, uzoq o'rta istiqbolda davom etishiga ishonaman demak shu yaqin o'n yilliklar yaqin o'n yilliklarda davom etadi kamolidin aka mana biz bilamiz yevropa ittifoqida asosan ana shu ovoz berishlar dedik mana saylanishlar barchasi tizimlida buni qandaydir qaysidir bir vaziyatga to'g'ri kelmasa o'zgartirib olish bir kuzatilmagan holatda munoq lekin vengriyaning yoki mana viktor orbanning aytishimiz mumkin ehtimoliy raislik o'rnini almashtirish yoki shunga o'xshagan bir holatlar yuzaga kelishi mumkinmi yo'q e, o'ylaymanki yevropa ittifoqi bunday qilmaydi sababi e, agar qarang endi qarangda agarki vengriyaga viktor orbanga raislik yaqinlashayotgan paytda hattoki boshqaga olib berish masalasi ko'tarilishi bilanoq yevropa ittifoqidagi siyosiy parokandalik yanada kuchayib ketib qoladi uh, hukumatning pozitsiyasi qanday bo'lishda u qanchalik ok, yevroskeptik bo'ladimi yevropa integratsiyasi tarafdori bo'ladimi olti oy yevropa ittifoqi tishini tishiga qo'yib uh, demak vaziyatni o'shanday kuzatadi endi viktor orban bu mana yuqorida jahongir ham aytdiki bu pragmatik siyosatchi ya'ni u siyosiy ekstremist emas u bilan kelishish mumkin va uning faqatgina ma'lum bir narxi bor o'sha narxini yevropa ittifoqi bilan kelisha oladigan bo'lsa aytaylik berilishi kerak bo'lgan mablag'lar mana muzlatilgan yigirma milliard haqida gap ketdi yoki boshqa bir masalalar bor o'sha masalalarda konsensusga er, erishiladigan bo'lsa o'ylaymanki vengriya albatta o'zining raisligini ko'pchilik uchun qoniqarli bir shaklda o'tkazishga harakat qiladi endi qarang viktor urban har doim o'zining vetosini ishlatmaydi vengriya ayni paytda natoning ham a'zosi mana shvetsiya bilan demakki finlandiyaning natoga a'zo bo'lish masalasida turkiya juda judayam ko'p marta demak o'zining vetosini qo'ydi u paytda viktor orban indamay turdi turkiya o'zining roziligini berish bilan o'zining kun tartibiga mana vengriya chiqyaptiki yo'q bizning hali e'tirozimiz tugagani yo'q deb ya'ni vengriya yoki urban savdolashishni yaxshi ko'radi va qulay imkoniyat ko'rganda albatta savdolashadi va xuddi demak erdog'anga o'xshab uning narxi to'g'ri berilgan paytda shu zahoti o'zining e'tirozini pastga tushiradi ochiqayish kerak vengriyaning olti oylik yevropa kengashiga reysingi o'ziga yarasha yarışı... sinovli davr bo'ladi lekin yevropa ittifoqi kamoddin aka aytganlaridek bunaqa yomon pretsedent bo'ladida o'ziga yarasha agar bu holat bo'lsa yevro skeptitizmning butun qit'ada kuchayishiga hamda o'ziga yarasha kichik davlatlarning yevropa ittifoqiga shubhalanishini kuchayishiga va birdamlikka salbiy ta'sir qiladi yevropa ta ittifoqini bosh prinsipi bo tenk, e, Shunin, churham, a, a, k, k, bu tenglar ichra teng sistemani tizimni yaratishdirda siyosiy boshqaruv tizimi shuning uchun ham bunday holat bo'lishiga shaxsan man ishonmagan bo'lardim bu holat qayta lekin bir narsa aniqki sharl e, mishel o'rniga agar e, sharl mishel yevropa parlamentga saylansa uni o'rniga masalan tezkor ravishda prezident saylash marosimi masalasi bo'ladi shu masala asosiy ochiq qolmoqda va mani fikrimcha yigirma oltita davlat ham qolgan o'sha vengriyadan boshqa yigirma oltita davlat ham eng oxir ko'radigan nomzod bu viktor orban deb o'ylayman shuning uchun ham ba'zi mutaxassislarni fikricha biz bir vaqtlar yevropa ittifoqini tashqi ishlar masalasi bo'yicha vakili bo'lgan federiko magerina xonimni ham bu lavozimga e, qaytishi to'g'risidagi fikrlar borda ya'ni kechirasiz yevropa sharl mishelni o'rnini egallash to'g'risida ya'ni juda ko'pchilik mutaxassislar juda ko'p ekspertlar ham harbitta viktor orbanning saylanishiga ishonish sharl mishel o'rnini egallashiga ishonishmaydi lekin hozirgi vaqtda xalqaro munosabatlarda nima deydi bashorat qilib bo'lmaydigan holatlar ko'p bo'lyapti har narsaga tayyorma kutilmagan holatlar juda ko'p ikki uch yildan beri buni ko'p kuzatyapmiz shuning uchun har narsa bo'lishi mumkin jamoatchilikka ikkita masaladagi farqni yaxshi tushunturishimiz kerak bir yilda ikki demak davlat olti oydan raislik qiladi ya'ni u davlat raisligi degani lekin yevropa kengashining doimiy ijrochi raisi ham bor u ikki yarim yilga deb aytildi ya'ni ikkalasi hozir sharl mishel o'zining vakolati tugamasdan oldinroq demak iste'fo beryapti o'ziga chunki qaytadan deputat bo'lib saylanmoqchi endi mana shu paytda yevropa ittifoqining rais davlati vengriya bo'lganligi uchun uning bosh vaziri yevropa uh, kengashining raisi ya'ni vaqtinchalik raisi vazifasini o'tashi mumkin degan masala qo'yilyapti lekin agar yevropa kengashi demak mana shu davlatlar sharl e, mishelning o'rniga boshqa odamni topib ko'pchilik ovoz bilan uni muvaqqat rais sifatida tasdiqlaydigan bo'lsa viktor urban kengashning raisi bo'lmaydi lekin vengriya rais davlat sifatida o'zining olti oylik vakolatini muddatini o'taydi albatta rahmat lekin vengriyani raisligi mana olti oylik davr raisligi haligi juda muhim lavozim emas demoqchimiz ramziy ramziy ya'ni liebon shartnomasi uh, kuchga kirgandan keyin yevropa ittifoqi nomidan asosan yevropa kengashi raisi mana hozir sharl mishel yoki yevro uh, yevro uh, komissiya raislari shular faoliyat olib bora oladida lekin u olti oylik davomida rahbarlik qiluvchi davlatni yevro ittifoq nomidan gapirishga bayonotlar berishga haqqi bo'lmaydi shuning uchun ham sharl mishelni lavozimi masalasi muhimroq deb hisoblaymizda bu yerda asosiy shu intrigasini tashkil etadi rahmat aynan ana shu vaqtgacha balki yana siyosiy tendensiyalar o'zgarib borishi aniq va o'zgarib boradi ham bugungi tashriflaringiz va tahliliy fikrlaringiz uchun rahmat rahmat